Hozir qisqagina sizlarga shu qurgan Farg'ona viloyati Beshariq tumanidagi sixonamizni ko'rsatib o'tkazamiz. Shuhrat aka, assalomu alaykum. Shuhrat akamiz o'zi gulchilik bilan shug'ullanar ekan. Ochig'ini aytsa, bunda ham daromad juda ham yaxshi ekan. O'rtaga ventilyatsiya qo'ygan polning qishki kunida ekov yonboshda ochadigan bo'lsanglar, ko'chatga stress berish mumkin. Mana bu yerda yerga kavlab qilingan issiqxonasi. Gulchilikka qiziqqanlar bir qator kelib issiqxonani ham ko'rib, Shuhrat akaning tajribasi bilan o'rtoqlashsanglar ham bo'ladi. Payvandlash usulida hosil bo'lgan zarralar salafanni ma'lum miqdorda teshadi. Hozir men shu yerini 1 cm kesib qo'ysam yetadi. Ha, bu koreyskiyda bo'lsa, umuman payvandlash usuli ishlatilmaydi. Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana men Rustam. Hozir qisqagina sizlarga shu qurgan Farg'ona viloyati Beshariq tumanidagi sixonamizni ko'rsatib o'tkazamiz. Mana akalarimiz Shuhrat aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Turdal aka, assalomu alaykum. Yaqinroq turib ola olasizlar, maylimi aka? Aka, bu sixonani mana sizlar qurdirdinglar. Xudo xolasa bitkizib ham bo'ldik. Nimaga aynan bu koreyskiy tandon issiqxonasini tanladinglar? Buni qayerda ko'rdinglar? Nimasi sizlarga ma'qul bo'ldi bu issiqxonani aka? Issiqxonani qurishimizdan maqsad YouTube'da ko'rgandik. O'sha ikki qavatligi, termiz bo'lishi, ham qulaylik tomonlari, mana havo berishga, shu tomonlarga ishqoz bo'lib qiziqib, shu narsani qilgizdik. Xudo xolasa yaxshi chiqdi, mana xursandmiz. O'zingizga ma'qul bo'ldimi asosiy? Menga juda ham ma'qul. Mana sizda teplitsa ham bor ekan, yerga kavlab qilingan. Bundan ham hozir zakaz qildingiz. Demak, bunda qulayliklar tomon ko'rinishi uje sizga ma'qul bo'ldi. Ko'rinishlari ham uje havo berishga asosiy nimasi, shu tomonlama yaxshi ekan. Maqsad shuni gulni rivojlantirish, gul yetishtiramiz. Mana bu xonamizda gullarimiz bor. Bunda yanada rivoji nimasi yaxshi bo'ladi degan maqsadda qilganmiz. Mana ko'rib turibsizlar, xudo xolasa juda ko'p videolarda tushuntirib ko'rsatib o'tkazganmiz. Hozir endi sizlarga qisqacha parametrlarni aytib o'tkazsak, bu issiqxonani issiqxonamizning uzunligi 45 metr, eniga 8 metr, balandligi bo'lsa 4 metrdan iborat mana. Hozir sizlarga qisqa ko'rsatib tushuntirib o'tkazaman ichki tomonidan ham. Bu yerda akamizni o'zi qilgan Shuhrat akamizni gulchilik sixonasi bor ekan. Bu sixonani o'ziga yarasha bir sabablarini ko'rgan. Buni sabablarini ko'rib, hozirda shu sixonani tanlab mana qilgizdi. Endi ichkaridan ham ko'rsatib qisqa tushuntirib o'tkazsak. Eshiklarimiz mana relsning ikkinchi qavatimiz. Mana ko'rib turibsizlar, ikkinchi qavat senter to'plangan, ikkinchi qavatdan chiqib ko'tarib qo'yilgan. Birinchi qavatlar yopiq turibdi. Bu yerda masketli setka bor, salafanning ichida. Buni oldingi videolarda ham ko'rsatganmiz. Bu yerda bo'lsa suv ketishi uchun suvni yo'li qilingan. Birinchi bilan ikkinchi qavatni oralig'idan suv sepishda oqibatida mana qo'shimcha namlikdagi yuqoridagi suvlar shu yerda tushadi. Yana bir narsani ta'kidlab aytib o'tkazishni xohlayman. Koreyadagi videolarimizni ko'rgan bo'lsanglar, juda ko'pida o'rtaga ventilyatsiya qo'ygan polning, undan tashqari oldi bilan orqaga qo'yadi. Bu nima sababdan qo'yiladi deydigan bo'lsanglar, yozda issiq kunlarida ichkaridagi issiq havoni chiqarish uchun, qishki kunida ham mana ichkaridagi namlik yuqori bo'lib ketadi. O'zbekistonda qurilayotgan juda ko'p issiq xonalarda o'z-o'zidan qaysidir joyda teshiklar bo'ladi, bir ochiq joylar bo'ladi. U yerdan havo chiqib turganini hisobiga ham unchalik haliga issiqlikni ushlamashingiz mumkin. Bunda bo'lsa to'liq termiz bo'lib qoladi-da, hech qayta ochiq qolmaydi. Ochiq qolmaganini hisobiga ichkarida issiqlik ham, namlik ham yo'q, dimlanadi. Shunda havo ma'lum miqdorda chiqarish kerak bo'lgan paytida o'z-o'zidan ventilyatsiyani yaxshi kerak ichkaridagi haliga gazlar chiqadi, har xil havolar chiqadi. Qishki kunida ekov yonboshda ochadigan bo'lsanglar, ko'chatga stress berishi mumkin. Siraz yonboshdan sovuq keladi, undan ko'ra tepadagi asha to'plangan havoda chiqarib olish ichkaridagi ko'chatlarga stress bermasdan yaxshi holatda ushlashga sabab bo'ladi. Endi sizlarga tashqarisini ham
issiqxonani to'liq ko'rsatib tushuntirmayapman. Nimagaki juda ko'p obunachilarimiz uje ko'rib bilgan. Bu ham mana Qo'qonga Qo'qonga qaraydi o'zi besharaqa. Qo'qonga mana bu yerlarda shamol juda ham kuchli ko'rib turibsizlar. Bunday qilib qo'shimcha ishlar ham tortib berilgan. Do'konimizga ham o'tadigan bo'lsanglar, bu mahsulotlarimiz polniy sotuvda bor hozirgi kunda. Xohlasanglar shu yuqorisidan baylab qo'ygani. Yana bitta narsani aytaman, juda ko'pchilikda eng asosiy bo'layotgan muammolardan biri salafan qishti kunida yirtilib ketish bo'ladi. Bunga sabab nima deydigan bo'lsanglar, payvandlash usulida hosil bo'lgan zarralar salafanni ma'lum miqdorda teshadi. Hozir men shu yerini 1 santimetr kesib qo'ysam yetadi. Shu yerdan shamol kiradi, sovuq, shamolda o'ynaydi. O'ynashining hisobiga teshiklar ko'payadi. Juda ko'p joyda suvarka bo'ladigan bo'lsa, suvarka joylar qisqa-qisqa teshilsa, u salafanning umrini qisqartirib beradi. Yaqinda bitta video chiqaramiz. Bir akamiz, u akaga men tavsiya etgandim ochig'i, 30 gektar joyga issiqxona qurdiraman deb keldi. Aka, kichkinaroq joyga qildiring, avval sal tajriba o'tkazing. Pulingiz ko'p bo'lsa ham tajriba kerak deyishimizga qaramasdan 2 gektar joyga issiqxona qurdirgan mahalliylardan aytayapti, yaqinda bo'lgan shamolda yangi qurilgan issiqxonani salafani uchib ketdi. Polni salafaniga qo'shib issiqxonani o'ntarib olgan. Sabab bu bir tomoni yirtilib ochilgandan keyin ikkinchi tomonni ham olib ketaveradi. Ha, bu koreyskiyda bo'lsa umuman payvandlash usuli ishlatilmaydi. Bu turbalarni qaytadan boshqa joyga ko'chirib ishlatsanglar bo'ladi. O'zining apparati bor, bu bukilgan turbani ham tekis qilib chiqarib beradi. Aka, endi bu issiqxonangizni ham bir qator ko'rsak maylimi? Shuhrat akamiz o'zi gulchilik bilan shug'ullanar ekan. Shu gulchilikni yana ham rivojlantirish maqsadida bu issiqxonani qurdirgan. Mana bu yerda yerga kavlab qilingan issiqxonasi. Aka, bu sohaga qanday kirib keldingiz endi? Misol uchun haliga nima desa bo'ladi? To'g'ri, haliga kimdir issiqxona qiladi, pomidor, bodring. Kimdir issiqxonaning ichida bolgariyskiy qulpinoy qilyapti, kimdir tarvuz qilishga harakat qilyapti. Endi siz aynan gulchilik sohasini olib, sohasi o'zi asli gulga qiziqqanimdan. Ha. Shu hobbi orqasidan kelib chiqib, mana endi kuchaytirib, rivojlantirib, buni daromadini ko'rib, ha, yana kengaytiryapmiz bizni. Demak, bundan daromad olsa bo'ladi. Bo'ladi. Daromad, yaxshi daromad qilsa bo'ladi. O'rtacha, misol hozir shu yeringiz necha sotik joy? Yerim 3.5 sotik. 3.5 sotik joy. Sotik. 3.5 sotik joyga mana atapleniyasi ham bor ekan. Atapleniyaga qancha rasxod qilyapsiz aka? Atapleniya 100 kilo. 100 kilo bir 20 kilo rasxod. Demak, bir kunlik rasxodi asosan kechki payt yoqasiz xolos. 100 kilo atrofida, 100-120 kilo atrofida ko'mir yoqilyapti ekan bir kunda. Bu akamizga ham hozir bundan oldin gaplashganimizda aytib tushuntirdim. Bir akamizga qilib berdik, hech qancha rasxod qilmayapti, xudo xolasa. Shu turdagi, keyin yana bir narsani aytib o'tib ketaman. Shuhrat aka, Koreyada PGS'lardan foydalanishadi. Ham to'kki, ham jitki toplivagi ishlaydi. Agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Narginga olib kelib bitta foydalanib ko'rganingiz yaxshi. U juda ham arzon. Toshkentda men mana OLX'da ham ko'rdim. OLX'da 300-400 dollarga ham bordi. U postoyanniy sizga ishlab beraveradi. Bilganim shu issiqxonangizni bemalol u issiq havo hayda beradi, to'g'ridan-to'g'ri. U aytgan narsam, misol uchun bir xilda issiq bermaydi deyish mumkin, yo'q, xato. U issiqxonada misol salafanlar bor. Uni ham xudo xolasa yaqinda kanallarimizga qo'yamiz. Salafandan boshigacha oxirigacha bir xil issiqlikni hayda beradi. Issiqxonani bir qator aylanib ko'rsak maylimi? Aka, o'zingizdan. Mana ko'rib turibsizlar, gullar bu yerda. Gulchilikka qiziqqanlar bir qator kelib issiqxonani ham ko'rib, Shuhrat akaning tajribasi bilan o'rtoqlashsanglar ham bo'ladi. Oxirida mana palma ham turibdi. Palmami u? Banan. Banan daraxti.
Bananchilikka qiziqib ham juda ko'pchilik yozishadi. Bu ko'chatlar necha kunlik ko'chatlar aka? Aka bular urug' sepilganiga 20 kun bo'lgan. Bu stakanga olganimizga o'sha 10 kun. Ha, o'sha 1 oy bo'lyapti menga. 1 oylik? 1 oylik ko'chat. Yana bu necha kunda tayyor bo'ladi? 1 oyda tayyor bo'ladi, bular gullab, o'sha sotuvga tayyor bo'ladi. Demak, urug' tashagandan keyin ekishga tayyor bo'lishiga 2 oy vaqt ketadi. 2 oy vaqt ketadi. Urug'chilikka ham oxirgi paytda juda ko'p qiziqyapman, nimagaki ochig'ini aytsak, bunda ham daromad juda ham yaxshi ekan. Faqat buni ilmini to'g'ri o'rganish kerak. Ilmini to'g'ri o'rganib, to'g'ri foydalanadigan bo'lsanglar, yaxshigina bundan ham daromad olsanglar bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, u tomonda ham urug'lar sepib, bo'lni urug'lar sepib tayyorlanib, va gullarda har xil turlari bu yerda bor. Ko'pchilik menga savol beradi, aka yerni kavlab qilganimiz yaxshimi, chekasiga beton quyib. Bitta narsani ayta olaman, beton o'zidan ma'lum miqdorda to'g'ri issiqlikda nisbatan yaxshi ushlaydi oddiy issiqxonalarga nisbatan. Lekin namli yaxshi chiqadi, chekalaridan sovuq chiqib beradi. Shuni hisobiga issiqlikda ushlash qiyin bo'ladi. Bizda bu koreyskiy tandon issiqxonalarini ko'pchilik ko'rib tushunmagan uchun oldindan shu narsani ko'rib, shu narsani qilsak bo'ladimi deb so'rab qolishadi. Sizlar mana xudo xolasa respublikani har xil viloyatlariga qilib beryapmiz. Borib ko'rsanglar, ustunlik tomonini bilishinglar mumkin. Mana ko'rib turganingizdek. Aka sizga ham rahmat, shunchalik ma'lumot berganingiz uchun. Xudo xolasa kanalimizni kuzatib boringlar, o'zingizlarni qiziqtirgan savollar, qiziqtirgan shu agro sohasidagi yo'nalishlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsanglar, sizlarga yana ko'proq to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Hozircha xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.